Dostlar, pul taşıştı, toxtatamız. Hazır mana xolani jo'natdik. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Hozir mana xolani jo'natdik. Kecha video qo'ygandik. Kimda-kim 1000 rubl tashadimi, 1 rubl tashadimi qilgan ehsonlarni ilohim ularga million qilib qaytarsin. Mana hozir jo'natdik. Nima gapingiz bor aka? Biror gapingiz bo'lsa aytib qo'ying. Mana hammalaringizga rahmat. Shu barakansizlar. Tez kunda summa yig'ildi, dokumentlarni to'g'rilab mana hozir jo'natdik. Xudo xolasa soat 8 ga kechqurun samolyot uchib ketadi. Ertaga ertalab o'zimizda bo'ladi, chiqaradi. Hamma yordam berganlarga, duo qilganlarga, like bosganlarga ham hammasiga katta rahmat, tarqatlarga kelganlarga ham Allohim hammalaringizni panohida asrasin. Hech kimni kuniga bunaqa boshiga bunaqa narsa tushmasin. Allohim, shu Moskvaga keldimi, Rossiyaga keldimi musofirga, o'zi ota-onasini oyog'iga oyog'iman borsin. Sizlardan bitta iltimos, hammalaringiz o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Vaqtida sağlıkka qarash kerak ekan. Sağlık yo'qotganingizdan keyin bu hamma narsa befoyda bo'ladi hammalaringizga. Katta rahmat hammalaringizga. Shu hammalarga shu katta rahmat. Allohimning panohida bo'lsin shu musofir yurtida yurgan aka-ukalar, opa-singillar. Hammani Allohim o'zi panohida asrasin. Hammamiz shu yerga keldik, eson-omon ota-onamiz bag'riga o'ynab kulib qaytib ketaylik. Chiqib birantamiz dunyoda sog'ligimizni yo'qotmaylik. Allohimdan so'rab qo'yganim hammaga shu ota-onalarimiz, opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz doim baxtimizga sog'omon bo'lsin. Allohu akbar. Aytganingizdek, do'stlar, pul tashashni to'xtatamiz. Agar kimda-kim ushbu videoni ko'rayotgan bo'lsa, oldingi videorolikimizga pul tashashi shart emas endi. Bo'ladi, yetadi. Hammasi yetarli. Xudo xolasa mana eson-omon yetib boradi. Juda ham yaxshi yordam qildilaringiz. Alloh sizlarni hamisha o'z panohida asrasin. Bitta musulmon ayolni degani yurtda qolib ketmasligiga sababchi bo'ldingiz. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Keyingi videolarimizda ko'rishuncha. Bizni qo'limizdan kelsa, xalq orqali yordam qilamiz. Agar bir o'zimni qo'limdan kelsa, bir o'zim yordam qilaman. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.